Kayfiyatingiz darajasini yukarıga ko'tarishga harakat qiluvchi futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real Madrid yangiliklari YouTube kanal. Assalomu alaykum. Sizdan bitta like bizdan videolar ketma-ketligi davom etadi. Kanalga do'stlarimizni taklif qilaylik, Realni hamma ko'rsin. Bizda reklama, bu ham o'tib ketadi. Siz futbolni yaxshi tushunasiz. Siz kim g'olib bo'lishini oldindan bilasiz. Unda sizga One Expert ni tavsiya qilamiz. Kommentariyada omad siltiga sorkada ro'yxatdan o'ting va birinchi depozit bilan teng miqdorda bonuslarga ega bo'ling. Omad omadlilarga kulib boqadi. Yangiliklar tarkibi bilan tanishib olsak. Real Atletico'ga Xamesni narxini ma'lum qildi. Real Milan futbolchisi uchun kurashga qo'shildi. Real Kamavinga borasida so'nggi taklifni yubordi. Bel Real Madrid mashg'ulotlarini o'tkazib yubordi. Yovich yana karantin qoidalarini buzdi. Manchester United Pogba bilan shartnomasini uzaytirishga kelishib oldi. Yangiliklar markaziga qaytishdan oldin ushbu suratdagi Real Madrid futbolchisi kim? Taniganlar kommentariyaga marhamat. Qulayroq o'rnashib oling, biz boshladik. Real Atletico'ya Xamesni narxini ma'lum qildi. Olsang ol, olmasang boshni og'ritma. Madridning Real klubi yarim himoyachisi Xames Rodrigesni Atletico'ga sotishga tayyor. Bu haqda internet nashrlar yozmoqda. Manbaning xabariga qaraganda, qaymoq ranglilar Xamesni transferdan kamida 40 million euro ishlab olmoqchi. Futbolchining o'zi ham faoliyatini matrasslar safida davom ettirishga qarshi emas. Eslatib o'tamiz, joriy mavsum Xames La Liga'da 7 ta o'yinda maydonga tushib, bitta gol urgan hamda bitta golga assistentlik qilgan. Real Milan futbolchisi uchun kurashga qo'shildi. Ehtimol transfer qilinar degan ro'yxat yozib qo'yamiz. Italiyaning Milan klubi yarim himoyasi Ismoil Bannaser faoliyatini Madridning Real klubida davom ettirish mumkin. Real futbolchining shartnomasini ko'rsatilgan 50 million euro tomon pulini to'lab berishga tayyor. Eslatib o'tamiz, Bannaserga Manchester United hamda Manchester City klublari ham qiziqish bildirmoqda. Real Kamavinga borasida so'nggi taklifni yubordi. Shu Kamavinganing oyog'i oltindan bo'lsa kerak. Renja taroziga solmoqda. Real Ren klubi futbolchisi Eduardo Kamavingani qo'lga kiritishga umid qilmoqda. Qaymoq ranglilar fransiyalik futbolchi uchun so'nggi taklifni yubordi. Fransiya matbuot tarqatgan ma'lumotga qaraganda, Real Kamavinga transferi uchun 50 million euro sarf qilishga tayyor. Shuningdek, 10 million euro miqdorda qo'shimcha bonuslar va'da qilmoqda. Eslatib o'tamiz, Kamavingani qo'lga kiritish uchun PSG klubi asosiy da'vogar bo'lib turibdi. Bel Real Madrid mashg'ulotlarini o'tkazib yubordi. Ispaniya matbuotining xabariga ko'ra, Madridning Real klubi vingeri Gareth Bale kechagi mashg'ulotlarni o'tkazib yuborgan. Hozircha futbolchining jarohati borasida rasmiy ma'lumotlar berilmadi. Ma'lumotlarga ko'ra, Bale'ning mashg'ulotda qatnashmasligiga Zinedine Zidane sababchi bo'lgan deb yozilmoqda. Eslatib o'tamiz, karantin vaqtida Bale jarohatdan to'liq tiklandi va mavsumni boshlansa, Qirollik klubiga yordam berishga tayyor edi. Yovich qonunlarni tushirishda davom etmoqda. Yana karantin qoidasini buzdi. Uyda kabob pishirib sota boshladi. Yaxshi biznes lekin. Real hujumchisi Luka Yovich tartib intizom borasida surunkali muammolarga duch kelmoqda. 22 yoshli futbolchi do'stlari bilan kabob pishirib, Bazmu Jamshid qilayotgan videosini internetga joylagan. Zidane aka 50-50 olamizmi degan bo'lsa ajabmas. Bu esa La Liga'ning tibbiy profilaktikasiga zid bo'lib, o'yinchilar va klublar bunday marosimlardan o'zini tiyishi, ijtimoiy masofani saqlashi lozim. Ma'lumot o'rnida serbiyalik futbolchi karantin paytida qoidani buzgan uchun jiddiy jazoga tortilishiga bir baxya qolgan edi. Keyin esa o'z uydan devordan sakrash oqibatida tovon suyagini sindirib olgan edi. Shu boladan bizni Sergeyev ming marta yaxshiga o'xshaydi. Manchester United Paul Pogba bilan shartnomani uzaytirishga kelishib oldi. Ana xolos. Angliyaning Manchester United klubi yarim himoyasi Paul Pogba'ning faoliyatini mankunyaliklar tarkibida davom ettirishga yaqin turibdi. Chunki klub rahbariyati fransiyalik futbolchi bilan shartnomani uzaytirish borasida muzokaralar olib bormoqda.
Angliya matbuotining tarqatgan xabariga qaraganda, MU Pogbani jamoada qoldirishga deyarli ko'ndirdi. Endi na Real, na Juventus yozda transferda Pogbani o'z safiga qo'shib ola olmaydi. Pogbaning MU bilan amaldagi shartnomasi 2021-yilning yoziga qadar mo'ljallangan. Sizning har bitta kommentariyangiz bizga motivatsiya beradi. Har doim bizni qo'llab turganingiz uchun katta rahmat. Futbolga bo'lgan sevgingiz uchun katta rahmat. Hala Madrid, olg'a Madrid.